Assalomu alaykum, mijozlar. Mana boshladik. Stanogimiz yoqildi. Mana Mirolimjon sigaret qo'yadi. Qo'ying. Bo'ldi, qoching endi. Mana. Buni Xitoyda videosi bor edi. Xitoylar tashlagan video. Shu videoda sigaret qo'yishgan edi. Buni kleylab qo'ygan bo'lishi mumkin degan fikr bor edi. Mana o'zimiz tekshirib olyapmiz, ko'zimiz bilan ko'rib. Lekin bu yerda mana sigareti oxiriga davr tushmasdan keldi. Bu sifat haqida gapiradi. Salomat bo'lasizlar. Mana stanogimizni kачестволari. Hozir sizlarga gapirgan detalni ham ko'rsatamiz. Detalni ko'rsataylik. Mana lazerda bosilyapti hozir. Lazer.